Aytgan ishlaringizni qilib qo'ydim, musor tashladim, uylarni yig'ishtirdim. Ha, yo'q. Ha. Mana qara bolam, bor aptekaga chiq, dori olib kelgin, boshim og'rib ketdi. Hop, telefoningiz oldingizda bo'lib tursin, pastga tushib telefon qilaman-da sizga. Mana, mana telefoni, mana bor. Hop. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Ha, oyi tinchlikmi? Paymi dizaynni o'zgartiribdi bolam. Ay, yo'q, shumidi? Mana. Ay, yo'q, hammasi oldingidek o'sha qulay tushunarli qolibdi. Uzr, uzr bolam, vahima qilyapman. Paymi dizaynni o'zgartirib zo'r qilibdi, chiroyli Ha, qilibdi. zo'r. Haligacha удобный. Ha, uda. Mana qarasan, musor topdingmi yo'qmi? Hozir to'kaman. Qizg'aldog'im kel endi. Oyim, Yorjon. yetishib keling. Nima formalaringni o'qib ketyapsan yana? Futbolga borib keling, Hech qanaqa. bilan. Ha, oyi. Uyda o'tirasan. Ekzamenlarni topshirdim, IELTS oldim, uylarni yig'ishtirdim, hamma darsliklarni qilib bo'lganman. Borib keling. Uyda o'tirasan dedim senga. Iltimos, oyim. Nima? Iltimos aytmang, o'tiravermadingmi hozir? Nima xohlayapsan? O, sen meni opamsan, sen meni g'ururimsan. Storiesingdagi gulni kim berdi? Ishing bo'lmasin mani hayotim bilan. Hali topaman, ko'rasan. Soat 8 bo'ldi, qayerda yuribsan? Darsim bor edi. И вообще-то mani hayotimga aralashma. O, kakaralashmayman, opam bo'lasan. No, savolimga. Hey, hey. Ey, nima baqiryapsan opangga? Voy, eshityapsanmi? Nima baqiryapsan opangga? Opam savolimga javob bermay, 8 bo'ldi, qayerda yuribdi? Shunaqa bo'ldimi, qizim? Ha, adajon menga baqiryapti. Nima baqirdi O, opangga? baqirganim savol. Nimaga baqirasan opangga? Nimaga? Otangga o'tirmasdanmi sen? Adam uxladilarmi? Da, uxladi. Ha, man bolalar chaqiryapti ko'chaga, shuni chiqib kelib, prikrivat qilib tur по-братски. Qorning ochdimi? Da, qayerdan bilding? Papa Johns'dan kruassan pizzalari. Vau, bunga qayerdan olding pulni? Uzumini yeginu, bog'ini surishtirma. Prikrivaj soldat. Obbo, jonga tegdilaring, ushirib jim tur, jim tur. Hey! Ada, u mani kiyimimni yechib bersin. Uni kiyimimi? Ada bilasiz, oyim Turkiyadan menga olib kelib berganlar. Yech. Voy, voy, adasiga qo'l ko'tardimi? Qo'shni chiqinglar. Boqmadan xola. Nima qo'zsan? Uxlashga harakat. Uxlur, yotsang bo'ldi, yot faqat sen, xommi? Soat 12 bo'ldi. Ertaga darsim bor, uxlashim kerak, to'g'rimi? Bo'ldi, uxla. Qo'lingdan nima ham keladi, uxla, uxla, yot. Yo, nima qilay mana 12 Voy. bo'ldi soat, ada, ertaga- Baqir, ha, baqir, adangga ham baqir. Baqir, baqir. Kech bora qoladi. Qayerdan? Choyxonadan. Voy, mana уже sen adangga уже prikol ham qilyapsan, to'g'rimi? Qayerdan bo'ladi? Ada, hojatxonadan chiqyapman-da. Ha, hojat. Sani vazifang o'zi shu, yeysan, ichasan. Menga qara shaqillatib nima qilyapsan? Boshimni og'ritib yubording-ku. Ishxonada ishlab qolmadi, xudo xolasa oyligimni ko'p qilib bersa, to'yimni, remontimni qilib olardim. Ha, ish ish deb o'lma shunaqa. Otadan sen xabar olmagin hech qachon, xommi? Ey, ey. Ey, ne qilyapsan? Ada, Ha, o'lib qolsam kerak emasdan bo'lmayapti, mendan rozi bo'ling. o'lib qolsam? Nima deganing bu? Va menga qara, agar o'lsang o'ldirib yuboraman, tushundingmi? Turadi, shuncha ishda turibdi. Qil o'sha ishlarni. Qilaman! Ey, assalomu alaykum aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Pirashka olib keling shunda. Oshir, oshir. Normal, normal, xavotir olma, mana taq, cho'kki mana o'sha. Yaxshi bo'lib ketadi, ya, yaxshi bo'lib ketadi, ya. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Jinni, jinni olmasan, bu yoqqa, bu yoqqa, mana yoqqa. Oshir, oshir, oshir. Faxrli bo'ling. What's up, my nigga? Ey, nima sen archab qolganmi? O'yin nima buzib qo'yasan? O, men bir reperlarga xos-da, bolajonlar, yaqinda Humo Arenada konsert og'aynilar reper. Ey, Humo Arena yotib tursin, mahallangdagi itlar ham eshitmaydi seni. Ya, it eshitadi lekin. Sen bu turishingdachi zo'ra turgan iltimos sandan. Tortasan, tortasan. Asl zortingni tortasan baribir. Yo, panchlarni kuchi вообще, yo. What's up, my nigga? Родной, короче, tekstim bor, оценить qilib bera olasanmi? Qani? Я люблю тебя везде, чтобы покорить твое сердце, но я буду любить тебя. Sen jinnimisan sen? Mani o'g'lim zo'r bo'lib ketdi, ko'z tegmasin. Yaqinda to'y uylar remont qildi. Amerikadan $2000 jo'natyapti oyiga. Amerika, bizani o'g'il yo'q emas, bor. O, okey, есть shu Amerikada братан lar bu gangsterlar pistoletni hal qilib qo'yadi. Po, po, Eminem, FIFA akamlar полный движняк. Yo! Yo bo'lsa, qilmayman bunaqa, qilma, yo'q bo'lsa. Uraymi? E, urish kerak emas buni, buni ko'mish kerak, срочно ko'mish kerak. Yo. Okey, suv yo'q, cho'milolmadim bugun nimaga? Bitta mushxurda yo'qman, paynikda ham свет yo'q, qachongacha pulim bo'lmaydi cho'timda. Charchadim, oyoqlarim shu suv. Voy, voy, odamlarni boshi kachishdan og'rib ketyapti, yomon chiqyapti lekin, a? Siz menimcha 50 Centlar bilan tanish edingiz, a? Okey, 50 Cent, Dr. Dre, Eminem hammasi biza crew biza bitta. Qarang, qanaqa qilib so'ksam qalbingizga ozor olmasdan, xafa bo'lmasdan to'g'ri tushunasiz. Bizada only facts, brother. Facts yo'q, miyam zaharlading sen mani. Пошёл вон вот. Xumoda konsert. I created a monster. Cause nobody wants to see Marshall no more. They